Yo bolalar, sizlarga bugungi maxsus video. Agar shu yozda oxirigacha 2,5 mingta obunachiga erishsak, sizlarga mana shu skuter tekinga sovg'a. 2,5 mingta shu yozda oxirigacha. Mana ballonlari, ekrani, hammasi joy joyida, 1 kilometr yurilgan. Mana 55gacha chiqadi. Agar shu video 200 ta layk yig'sa, mana shu skuterni полный motor, hamma joylarini обзор qilib ko'rsatamiz. Shu yozda oxirigacha 2,5 mingta obunachiga erishsak, mana shu skuter obunachilarimizga tekinga sovg'a qilib yuboramiz.